Hammalarga assalomu alaykum, hammalarga xayrli kun va nihoyat videolarimiz davom etadi. Orada o'zimiz bilan ovora bo'lib qoldik, ozgina a'zo bilan bo'lib qoldik. Endi Xudo xohlasa, albatta qo'limizdan kelgancha sizlarga yana ham ko'proq videolar chiqarishga va tezroq chiqarishga harakat qilamiz. Bugungi planimiz dugonam bilan ko'rishib, birpas bolalarni o'ynatib, chaqchaqlashish. Anchadan beri har doim ko'rishamiz, ko'rishamiz deb plan qilib kelamiz, lekin hech o'xshamayotgandi. Va nihoyat bugun ko'rishib, uchrashib, birpas dam olamiz. You need shoes? Leila, you're so pretty today. Shoes, come. Yeah, you need shoes, okay? Hello, apa. Qalaysiz, opa? Assalomu alaykum. O'xshamisiz? Hay hay. Sog'ligingiz yaxshimi? Birgalashaylik deydimi? Ustiga o'tirib, apa. Hug Leila. One, two, you gonna hug Leila? You gonna cuddle, cuddle Leila? One, cuddle. Okey. Shu bilan ovqatlangan kirdik. Achchiq ekan. Apa, mana zo'r narsa ekan. Zo'r narsa. Yeb ko'rishib. Apa, men bilan hamma narsani yeb ko'rish kerak. Qora tuxum. Qora tuxum bir marta yeb ko'rishib, qani? Juda mazasi zo'r. Zo'r, anaqaniki ham zo'r, японский ham zo'r, opa. Man Singapurda milliy ovqati. Singapurcha palov. Rahmat, rahmat, apa, rahmat, rahmat. Rahmat. Oh my God. Leyla qizim yoqdim. Leyla qizim, san uchun Ayshadan. Tada. Ta-da! Ta-da, thank you. Yeah. Leila, this one also the chocolate. Sure. Sure. Ta-da-ta-dam-tam-tam. Wow, makeup. My God, qizim zo'r. Rahmat dedingmi? Rahmat deb qo'ydi Nozga. Wow. Offer, offer. Wow. Thank you. Ularimiz to'yda yedik, bo'qdik. Yeganda ham yedik o'zi ham. Gaplashdik. Hozir ko'rib qolgan. Ovqatlanib, bolani birpas o'ynatib, площадка da shu bilan ice cream time qilamiz, desert time qilamiz va sekin-sekin uyimizga tarqalamiz. Ikkalasi ham, bolalar ham bir-birini sog'ingan, anchadan beri ko'rishmadi. Xudo xolasa, uchrashuvlarni tez-tez qilib turishga harakat qilamiz, lekin qayerda ish bilan, uy bilan, o'zimiz bilan ovora bo'lamiz, bir-birimizga vaqtimiz bo'lmaydi. Hayot ham davom etadi, bilasizlar-yu. Assalomu alaykum hammaga, hammanglarga xayrli kun. Hormanglar, hormanglar. Akamiz har doimgidek oshxonadalar. Oshga tayyorgarlik, somsalarga tayyorgarlik, kartoshkani sal yirikroq qilib to'g'rab yubordilar. No, mayli. Bitta salatga tayyorgarlik, olivye qilar ekanlar. Ishqilib, bugun mehmonlarni akamiz kutar ekanlar. Chunki китайский, итальянский hammasini уже yeb bo'lishgan, to'yishgan. Albatta bizlarning uyimizga kelishganda o'zbekcha ovqatlarni xohlashadi mehmonlari. Xo'p, nima qilasiz, aka? Salat palat. Bu yil ko'p mehmonlarni chaqirmadik, chunki buvijon o'tganlari uchun iloji boricha hamma narsani oddiyroq qilishga harakat qilyapmiz. Hamma sovg'a bilan ovora, sovg'a o'rash bilan ovora, kimdir uy yoyish bilan ovora. Albatta, men har doimgidek choy ichish bilan va video olish bilan ovoraman. Videolarimni orasida esa albatta ikkalamiz Leyla bilan somsalarni tugib qo'ydik, chunki akamiz chala qoldirgan ishlari har doimgidek, har doim chala ish qoldiradi, bilasizlar. Uni oxirigacha yetkazib qo'yib, tez mehmonlarni kutishga tayyorgarlik. Hi, Merry Christmas. Hi. Hi, hi mama. Assalamualaikum. Waalaikum assalam. Assalomu alaykum. Assalamualaikum. Waalaikum assalam. Mama, papa. Dia parking. Oh, okay. Yep. 你不去买东西呀、知道吗？ Okay. Мороженое olib ketdi. Bular ham 哇， hammasi mani bolalarim. 很快哦。明天你贴上一样。 Bular qorin to'ydi, g'am ketdi, hamma bo'kdi. O'tirishibdi. To'ya qo'zilar. Hello. Everything is Soat 12dan keyin подарка ochishadi bolajonlarimizni. Shunaqa qilib o'tiramizda mana. Kino ko'rib o'tiramiz. Nari yoqda 三个人。 yoqda bolalarimizni. Let's go。没有啦，你们可以赢了就追求，你赢了就。 Merry Christmas! 000。OK。 We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Anaqa bo'lishib eskirib ketgandi mana. O'shanga Temur menga bolish olib berdi mana. Merry Christmas. Oh my God. I thought you just bought. My God. I don't know I wanted this. Yo, water bottle. I don't know I wanted this. Oh, so like funny story. Santa came, right? For you. Let's go. I got the plastic one. Yeah. Water bottle. No. Open that. I don't open this. Leylaniki mana shunaqa sovg'a ekan dadasidan. Oh, you bought this at Toys R Us at Suntec. Huh, I saw this at Suntec Toys R Us, bro. W mouse, right? Where is it? No! How much is that? I don't know. 52. You give me your own mask. Mouse. Ah. Oh my God, I thought you just bought. Whoa. And then this one is from the. Ah, it's really good, bro. Kompyuterga. It might not be Mouse. Just open the damn thing, bro. Dararararam, tam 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 tarararatam, tam. Sure not? Tam tam tam. Sure ah. Just faster. Sure ah, sure ah. Yes. Oh, I'm gonna open! This is literally Wait, wait. what? It's the same thing. It's the Discovery. But this is also what my parents Right. bought. Yeah. Yeah! Oh, plasma ball. You can touch it and oh yeah. Nima ekan, nimadirlar qilar ekan. Oh. Okay. Yo, plasma ball. Plasma ball can make your hair stand. Plasma ball. Hotel collection lah. Wow, you get from hotel ah? You bolster. Oh my But no smell ah. I think the old one better. The yellow the better. Mana shu bilan hamma yo'lani ochib Rojdestvo bayrami ham tugadi. Rojdestvodan keyin bir haftadan keyin Yangi yil bayrami, Yangi yil ham o'tkazdik. 26-yil kirib keldi. 31 dekabr, 1 yanvar. Endi bo'lsa Xudo xohlasa videolarimizni 26-yildan boshlaymiz, chunki orada ortiqcha videolar ola olmadim, ko'nglimga ham siqqani yo'q. Iloji boricha qo'limdan kelgancha bu yil Xudo xohlasa sizlar uchun aktiv bo'lishga harakat qilaman. Hammanglarga katta rahmat, videolarimiz davom etadi. Happy New Year. Okay. When you guys are doing the sleep overnight? Sleep overnight. Yana bir bor assalomu alaykum hammaga, hammanglarga xayrli kun, hammanglarga 26-yil muborak bo'lsin va bizani 26-yilimiz mana shunaqa o'zgarishlar bilan boshlandi. Albatta Leyla xonim buni juda ham xohlagandi, lekin anchadan beri ruxsat bermayotgandim, yo'q deyotgandim, lekin oxiri meni ham ko'ndirdi, dadasini ham ko'ndirdi. Albatta har bir farzandimning fikrini hurmat qilgan holda uni salonga olib keldik va natijasini ko'rasizlar. Dadasi oldirdi Leyla xonim. Qog'ozlari qiyshayib ketadi. Sariylarni. Say sana. Are you ready, Daddy? Close your eyes. Wow. Nice ah. Ooh. สุด ว้าวว้าวว้าวAssalomu alaykum hammaga, hammanglarga xayrli tong. Bizda erta tongdan sekin ko'chaga chiqdik. Leylani mazasi yo'q edi. Orada videolarimda uzilish bo'ldi. O'zim bilan ovora bo'lib qoldim. Qayna buvijonim o'tib qoldilar. O'shanga ozgina videolarim to'xtab qoldi orada. Sekin ko'chaga chiqib aylanyapmiz. Shu hamma qatori o'zimizdan ortmaymiz, bola chaqa, uy, ish, oila. Ha, qizim. Leyla, assalomu alaykum nimaning videoga qarab, assalomu alaykum. To'xtab, eshitishmayapti sani. Boshqatdan давай. Leyla, yana, yana. Давай. Va alaykum assalom. Hamma bolalar ko'chada. Обед da havo isib ketadi, o'shaning uchun vaqtliroq chiqib yurish kerak. So close. Almost, almost, almost. Oo, Leyla. What, Mama, what? Oh, what? What, I can't reach it. Oh my gosh, show me. Mama, I don't know why I got the same again. I think I'll give it to Musa Raymond. Mama, I'll check. Mama, I'll give it to my almost. Bizneslarni qilaylik endi, bu yoqda ham bizneslar hatto bankrot bo'lib qolishadi bizasiz. Biz o'ynaymiz, kola ichdik. Bilasizlar, bola holsiz bo'lganda kola bersa energiya oladi. Albatta uni me'yorda berish kerak. Dori bilan berish kerak emas, dorisiz berish kerak. Ha, dori. Ha, qizim. Dori ichirgandan keyin 1 soatdan keyin. Shunaqa qilib o'tiramiz bir pas, o'ynaymiz, mazamiz bo'lmadi kechasi bilan. I'm drinking Coca-Cola. Yeah, I'll speak more. Mazami? What do you have to say? I need a book. Shu bilan dadasi ham bolani ko'chaga olib ketyapti, shopping time qilishadi, ota bola time qilishadi, shanba otdiq. Yo'q, ana unisini kiy, nargisini kiy, Leyla. Dada. Go out, daddy. Пока, пока. Xayrli kech, bizda xayrli kech. Ovqat time. Uyimizda bugun mehmon. Kutilmagan mehmon, chunki hech kimni kutmayman degan edim, lekin chaqirib qo'yishibdimi? Maslahat ham qilishmabdi-da, no mayli. Erkaklarimiz bugun oshxonada, chunki men ovqat qilmayman bugun. Yakshanba kuni dam oladigan kunim, shanba, yakshanba ovqat qilmayman aytganman. O'shaning uchun erkaklarimizdan shunday китайский ovqat, kir yuvgandim, dazmol qilgandim, hamma yoq bardak. Endi bilasizlar, uyimizda boricha video olinadi. Menda unaqa tayyorgarlik, специальный hamma yoqni yig'ishtirib qo'yib, o'zim akkuratniy qilib ko'rsatishni xohlamayman. Ha, qizim? Assalomu alaykum deb qo'ying-da. Yaxshilab menga qarab assalomu alaykum deb qo'ying. Ay, pipi qilmang bo'lmasam, ey Xudoyim, nima balo sotib oldinglar yana. Pul topib aql topmagan dadasi bilan nimadirlar olishadi. 14 dollarga kerakmidi shu narsa? 14 dollar, 24 dollar bo'lgan ekan bu bor muz. Xo'sh, nima ekan bu? Ipashara ham дешевый mana. Lekin shu palon pulga sotib olishgan, mayli, nima ham deymiz endi. Buni qanaqa qilib ishlatardi buni? Qanaqa qilib yasaydi? Даже temir ham emas, musor, блин. Nima shunaqa ekan, a? O'ylamay narsa olib beradi erkak kishilar bor-u. Mayli. Otasidan gap eshitasiz. Wait, I think I can do it. Assalomu alaykum deb qo'ying yaxshilab. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Katta qiz bo'ling, yaxshi qiz bo'ling, hamma. Yig'lamasdan ko'chada yana, xo'pmi? Sharmanda qilmasdan, xo'pmi? Gapiraman, gapirishim kerak, gapirmas. Gapiraman, gapirmasdan bo'lmaydi, chunki to'polon qilding, yomon qiz bo'lding, dadasi. Уже bo'ldi, boshqa olib chiqmayman man buni yolg'iz, chunki to'polon qildi, deb. Yeah, because you naughty, that's why I will talk. Hamma? Niyat emas shunaqa. Oy, Xudo. Adam. Assalamu alaikum. Wa alaykum assalom. How are you? Wow, you see the fish so nice eh. Wow, your husband. Childiran, childiran. Hey, va alaykum assalom. Mana hammasi. Oh, Captain Boss. 这个很好。 Yo'q, ishtaha. You want to go back first? Baliq. O'tirmiz, ovqatlandik, samsa. Jamshid. Jamshid. Assalamu alaikum. You want to sleep, ah? Shundan biz yana salonga keldik, boshimizni yuvdirdik, sochimizni ozgina to'g'rilatdik, keyin massaj olamiz. Hayot zo'r. Hammani ham dadasi bo'lsin ekan. Buni yoshida man kar bo'lib yurardim. Faqat kar bo'lardim. Hayotim. Bizda hozir ana uy vazifalari, uy vazifalarini hamma qilib boramiz, hamma qilib boramiz. Here. Uy vazifasi berishyapti endi bularga hozir. Xo'p, endi bu yog'iga, ya? Xo'p, keyingisini qani? Va albatta men o'zim uchun ham vaqt ajratishga qaror qildim. Juda ham charchadim, to'g'risini aytsam. Endi dugonalarim bilan birpas dam olib, o'zimga kelib olib, albatta yana sizlarni oldinglarga qaytaman. Hammanglarga katta rahmat va keyingi videoda ko'rishguncha hammanglarga пока-пока. Video what?